Yigitga omad kulsin, baxt kulsin. Jufti bilan davr ham davron sursin. Farzand ko'rgan har bir ota onaning topganlari to'ylarına buyursin. Farzand ko'rgan har bir ota onaning ey topganlari yaxshigina buyursin. Yig'ganingiz xirmon bo'lib tugilsin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Yig'ganingiz xirmon bo'lib tugilsin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Quvonishar hamma xursand to'y bugun. Ko'ngillarda yaxshi niyat qo'y bugun. Gelin kuyov baxtini tilab do'stlari o'ynab o'ynab hazzatadilar bugun. Gelin kuyov baxtini tilab do'stlari ey o'ynab o'ynab hazzatadilar bugun. Yig'ganingiz xirmon bo'lib tugilsin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Yig'ganingiz xirmon bo'lib tugilsin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Ikkisi ham o'ziga qosh qo'ygandin. Tohir Zuhra ko'rib havas qilgandin. Ey biri quyosh, biri oydek charaqlab, mehr nuri davramiz yoritgandin. Biri quyosh, biri oydek charaqlab, mehr nuri davramiz yoritgandin. Yig'ganingiz xirmon bo'lib tugilsin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Yig'ganingiz xirmon bo'lib tugilsin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Ey to'yi bo'lgan yigit ota bo'ladi. Xudo xohlasa kelinchak ham baxtli ona bo'ladi. To'yi bo'lib bularni ham farzandlarini xizmatinda qo'shadan qo'shadan san'atkorlar navbat kutib turadi. Qahramonni she'rlari aytilganda davra qizib bundan ham zo'r bo'ladi. Yig'ganingiz xirmon bo'lib tugilsin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Yig'ganingiz xirmon bo'lib tugilsin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Topganingiz to'yingizga buyursin. Hammani uyinda yaxshi kun bo'lsin. Bestmusic.uz taqdim etadi. Go'zallik bu yoshlik, chiroy va qalam qoshlik, baxtu omad dildoshlik sizlarga muborakdir. Bu go'zallik bu yoshlik, chiroy va qalam qoshlik, baxtu omad dildoshlik sizlarga muborakdir. Yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir. Bayram-u to'ylaringiz sizlarga muborakdir. Xush bo'ylaringiz, orzuyu o'ylaringiz, bayram-u to'ylaringiz sizlarga dildoshlik sizlarga muborakdir. Bu go'zallik, bu yoshlik, chiroyu qalam qoshlik, baxtu omad dildoshlik sizlarga muborakdir. Yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir. Zamona yo'q, bizlarga muborakdir. Davrada begona yo'q, qayg'udan nishona yo'q, bu kabi zamona yo'q, bizlarga muborakdir. Bu go'zallik, bu yoshlik, chiroyu qalam qoshlik, baxtu omad dildoshlik sizlarga muborakdir. Bu go'zallik, bu yoshlik, chiroyu qalam qoshlik, baxtu omad dildoshlik sizlarga muborakdir. Yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir, yaxshi kun muborakdir. Bestmusic.uz birinchi musiqiy. Amin sayısı atıldı. Toylar qulu olsun, yaşlar qoşa qarısın. Siz oxuyan qulumuz. Ey maladı, aytqanınız kelsin. Salamat. Ha, baba yaxshimisiz, salomatmisiz, o'zingiz bayonsiz? Aman esanmi o'zi? Shukr, salomat. Katta bo'lyapti Alloh, Alloh. Ey yaxshi, yaxshi. Havo. Bismillah. Qul Allohu Qur'on bo'lsin, alhamdulillah bo'lsin, az avliyolar yor bo'lsin, avvalo Xudo dinini o'tgan shahidlarimiz, o'tganlarimiz hamisha qurban qo'rmon bo'lsin Xudoyjon. Ularning o'zimizdan tilagan maqsadini bersin, ikki joshdan umri uzoq, jon sog', mustahkam ro'zlar bo'lsin, qo'li ham ko'p bo'lsin, nebara chevara uydirib, hammamiz ularning sirtidan quvonib, yo'limiz qancha Xudoyjon hech ko'zlari yosh bo'lmasin, umrlari uzoq bo'lsin. Xo'jayi Xidir bobom hamisha nurini to'kib, nozli, sho'xli kelin bo'lib, omon eson kuyov bo'lib o'ynab kulib, ikki qayg'oq olsin. Yashab. Vay молодец. Akiga keladilar, bu yerda qaytdi. Hammasi jamiki oldi. Taner altta kaçın nerede? Öl! Har doim olib qo'yaver, mana deganlarni, qo'shganlarni. Ha, nevarani tushir, ko'proq nevarani. Tushir, inat ko'rsin. Tilak qil. Düğüne film vardı da zaten. Zaten bizi boryapti. Ana shu siz ham opaklar bor. Biz opaklayapmiz. Biz ham oldik. Biz ham qildik. Sog'lik bo'lsin. Mana bugun to'y quvonchli kunda o'tiribmiz. Qizalarni uyda mana shu uydan yosh qizlarimizdan birovni qilyapmiz. Shu qizimiz ham ham kelinimiz mana bo'lajak baxtli bo'lsin, bag'aji tushumli bo'lsin, bola chaqalari ko'p bo'lsin, ishlasin, o'qasin, suyishsin. Endigi yilda 5 kunlar nasib qilib o'tiryapti ular bilan. Mana bugun to'y jo'da bo'lsa, kechga qaytibdan so'ng biznikida to'y edi. Kecha hammalarimiz borimizda to'yga narsa. Biz ham bir yaxshiroq mehmon qilyapmiz. O'yin kulgi bilan kutib olaylik. Nima deymiz? Umr uzoq bo'lsin, yoshlar qo'sha qarsin, Xudoyim nasib umr uzoq bo'lib, shu to'y yurasinday. Yurak yurak qo'ydik keling. Ey bola, ana. Mehmonimizga 5 gram oraya keldi. Ay. Men ish qilib yo'q, siz bilan bila qaytdim, akam qilib uni. O'ralırsa, devam. Tushiribdi. Yo'q, hali qaytamiz endi. Qora jibini ayirma buni. Nima deyman? Merhaba, filmdan baxtli bo'l. Qaraqalpaqcha uzoqdan bo'lsin. To'ylar bo'lsin, to'ydan o'zi uzilmasin. Yıllar bu to'ylardan birlarca tadqiqot var. Dugonalar aytaversinlar. Ayt, ayt. Do'stan, yaxshi do'stan bor. Ayt, ayt, bir yanıma. Ağzına ayt, hemen gel ve qo'shildim. Hemen gel, kim otingizdan bilmayman. Baxtli bo'lsin ey. Sevib sevib yashanglar, nimaki niyatlaringizni yetkiringlar. Rahat boshimiz ayrimasin. Xayrli sana. Qayt, qaytib. Durun. Kaç para kaçırım de. Ne var? Mana bugün kalabalıkta to'yakan, qo'sha qo'shilanlar qo'sha gelsin, qo'la qo'sha ko'p bo'lsin. To'yda ham yaxshi kerak. Hamma to'yda kerak-da shu yerda. Sevgimni bilib ham yorim nozini qo'ymas kim, sevgimni bilib ham yorim nozini qo'ymas. O'lsa o'lsanammikan, shuncha sevgim kammikan, yo sevmay qo'ysammikan yorim nozini Nazını qo'ymas. O'lsam sanammikan, shuncha sevgim kammikan, yo sevmay qo'ysammikan yorim, nozini qo'ymas yorim, nozini qo'ymas. Kutilmagan shu xilda, man oshirar kulda, tikanlar turgunda, yorim nozini qo'ymas. Kutilmagan shu xilda, man oshirar kulda, tikanlar turgunda, yorim nozini qo'ymas. O'lsam sanammikan, shuncha sevgim kammikan, yo sevmay qo'ysammikan, yorim nozini qo'ymas, yorim nozini qo'ymas. Hicran sazını qo'ymas, hech parvozini qo'ymas. Chin sevgimni bilib ham, yorim nozini qo'ymas. Hicran sazını qo'ymas, hech parvozini qo'ymas. Chin sevgimni bilib ham, yorim nozini qo'ymas. Sen makinlaring dog'ini, sen makinlaring dog'ini. Ben aşkımı yıkacağım.